Tizzangizda kuchli og'riq bormi? U holatda operatsiya va ukol qilishga shoshilmang. Sababi Где-то ushlayman buni. Sizga savolim bor. A. Ammamni tizzalari og'riyotgan ekan, operatsiya qildirmoqchilar. A. Siz tabiiy yo'l bilan davolaymiz deyapsiz, Ha. o'shani tushuntirib bering, qanaqa bo'ladi u? San ammanglar bilan gaplashgin, tizzalarini qattiq og'riyapti. Tizzani ham har xil taraf og'riydi. Tepa taraf og'riydi, yon taraf og'riydi, past taraf og'rishi mumkin yoki ichki taraf og'rishi mumkin. Keyin mana buni taqib oling. Odamlarga ham manfaatli bo'ladi. Keyin tushuntirib beraman. Tizzamni og'riyapti degan hissiyot bo'lishi mumkin, lekin noto'g'ri hissiyot. Chunki buni tizzamizdan nerv o'tmaydi. Shu uchun tizza og'rimaydi. Lekin ikkita suyakni ko'ryapsan, o'rtadagi сустав ni ko'ryapsan, buni atrofidagi ko'p muskullar bor, har bittasini sanab o'tirmayman. Shu muskullardan qaysi biridir kontrakturaga tushib qolgan bo'lsa, bizaga tizza og'rig'i hissiyotini berishi mumkin. Ammanglarga aytasan, bellarini MRT qildirib keladilar, biza shu muskulni topamiz, og'riq berayotgan muskulni topib turib, og'riq kelib chiqish sababini yo'qotib beramiz. Shu. Rahmat sizga. Mana olginda, mana oldinga boshqa kameradan kirmang.